Assalomu alaykum, efirda yangiliklar 24. Ayni paytda ta'lim muassasalarida o'quvchilarning ta'tilga chiqishi munosabati bilan ularning vaqtini mazmunli o'tkazishi, mavzularini qoldirmay o'z vaqtida peshma-pesh o'rganishlari uchun onlayn darslar berish jarayoni boshlandi. Abu Ali ibn Sino nomidagi yosh biologlar va kimyogarlar ixtisoslashtirilgan maktab-internati pedagog jamoasi mana shunday tashabbusga birinchilardan qo'l urdi. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. 8-sinf geografiyasidan navbatdagi onlayn darsimizni boshlaymiz. Geografiya fanlari nomzodi dotsent Jahon Yuraki Musayev muallifligida yangi innovatsion dars uslubi ishlab chiqildi. 8-sinf geografiya darsligi qiziqarli va oson tushunilishi uchun muallif kitobga QR kod belgisini o'rnatdi. Shu o'rinda aytish kerakki, ayni paytda axborot texnologiyalarining ildam rivojlanishida QR kod belgilarini kashf etilishi bosma nashrlarga elektron resurslarni bog'lash imkoniyatini yaratmoqda. Avvalo aytib o'tishimiz joiz, mazkur darsligimiz birinchi marta innovatsion darslik sifatida chop etildi va bu darslikni internetda o'zining sayti bor. Va saytda har bir mavzu orqali saytga kirish imkoniyati yaratilgan. Buning uchun mavzularga biz QR kod belgisini o'rnatganmiz va o'quvchi uyali aloqa vositasi orqali QR kodga kiradigan bo'lsa, aynan faqat shu mavzuga kerakli bo'lgan qo'shimcha adabiyotlardan, turli videoroliklardan, animatsiyalardan, infografikalardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Birinchi darsimizga mana o'rnatilgan QR kodni foydalanishimiz uchun birinchi navbatda buni telefondan ana shu dasturni o'qiydigan QR kodni o'qiydigan dasturni birinchi yuklab olishimiz kerak bo'ladi. Mana ishga tushgandan keyin ko'ryapsiz, buni skaner qiladi. Skaner qilish jarayonida demak shu mavzuga oid bo'lgan filmni biz ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Mana birinchi mavzuga oid masala telefonimizga o'tdi. Bu uslubda dars berish masofadan turib o'qitishda fanni yanada qiziqarli bo'lishi, o'quvchining ko'proq ma'lumotga ega bo'lishi uchundir. Bu o'z navbatida ta'lim beruvchilar uchun ham, o'quvchilar uchun ham manfaatlidir. Mana bugun 7-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi sinf o'quvchilarimiz uchun ham fan o'qituvchilarimiz dars jadvalidan chiqmagan holda har kunlik, ya'ni to'xtalgan mavzular bo'yicha dars mashg'ulotlarini boshladilar. Onlayn va video tasvirlarimizni biz o'zimizni maktab internetida Telegram kanallari orqali berib boramiz. Mana bu ham mana birinchi darsimiz va ikkinchi darslarimiz. Bu matematika, biologiya, kimyo fanlaridan, geografiya fanlaridan. Mana bugun bolalarimizga birinchi dastlabki darslarimizni o'tdik. Albatta, mazkur jarayonlardan maqsad bir: ta'til vaqtida ta'lim beruvchi va uni oluvchi ham vaqtdan unumli foydalansin, o'quvchilar darsdan qolib ketmasin.